tomoshabinlarimiz. Mana biroz vaqt o'tib yana sizlar bilan diydorlashib turibmiz. O'tayotgan vaqtlaringizni mazmunli o'tkazyapsizlar degan umiddamiz va bugun ham bizni besabrlik bilan kutayotgan muxlislarimiz uchun qiziqarli boshqotirmalar va foydali lavhalar tayyorlab qo'yganmiz. Shundaymi mening bilag'on va serg'ayrat do'stim? Assalomu alaykum. Ha, albatta. Bu safargi ko'rsatuvga men juda ham kerakli lavhalarni tayyorlab qo'ydim. O'ylaymanki, meni sa'y-harakatlarim besamar ketmay, yurtdoshlarimiz o'z xonadonlarida ko'rsatgan foydali maslahatlarimizni sinab ko'rishyapti. Ha, deb gapimni tasdiqlagan yurtdoshlarimiz bilan birozdan so'ng ko'rishamiz. Hozir esa o'tgan safargi ko'rsatuvdagi uyga vazifani javobini eshitamiz. Ha, o'zingizni ustingizda ishlaganingiz sezilib turibdi. Juda ham chiroyli gapiryapsiz. Sizdan 1-2 o'rganadigan narsalarim bor ekan. Ko'rib turgan misolimizni javobi haqiqatdan ham 4 soni chiqishi uchun gurgut donachalarini birini o'rnini o'zgartirishimiz kerak edi. Yaxshilab e'tibor bersak, 6 sonimiz 8 soniga juda ham o'xshash. Shuning uchun qo'shuv belgisidagi bir gurgut donasini olib, 6 soniga shunday joylashtirib, 8 sonini hosil qilamiz va misolimizning javobi 4 chiqadi. Bizning manzillarimizga juda ham ko'plab javoblar kelib tushgan, ularning ba'zilari esa to'g'ri javoblar edi. Ushbu insonlarimizga mana shunday qarsaklar chalsak yarashadi. Ko'rsatuvimizning birinchi savolini o'qib eshittirishni boshladim. Diqqat bilan tinglanglar. Savol biroz mantiqiy. Ekraningizda harflar va sonlarni ko'rib turibsiz. To'g'rimi? Bu rasmda qayerda xatolikka yo'l qo'yilgan? Javobini topkunlaringizga qadar qiziqarli lavhaga navbat beramiz. Marhamat. Oddiy uy sharoitida ham turli xil kasalliklarni oldini olish uchun foydalanadigan niqoblarimizni tayyorlasak bo'lar ekan. Bu lavhani ham eslab qoldim va endi niqob muammosi menda bo'lmaydi. Endi esa savolimizni javobiga kelsak. Ko'rib turgan rasmlaringda sonlarda hech qanday xato yo'q. Harflarda ham bir qaraganda xato yo'qdek tuyuladi. Lekin aynan xatolik so'zida imlo xatoga yo'l qo'yilgan. Savolimizni javobini topish uchun sizga o'tkir nigohlaringiz yordam beradi. Ekraningizdagi ko'rib turgan piyolalarning qaysi biri birinchi to'ladi deb o'ylaysiz? O'ylash uchun sizda biroz vaqt bor. Biz esa bu vaqtdan unumli foydalanib, yana kerakli lavhaga navbat beramiz.
lavhamiz oshxonada yilib yugurib shirindan shakar taomlar va shirinliklar pishiradigan insonlarimiz uchun juda ham foydali lavha bo'ldi deb o'ylayman. Va ikkinchi savolimizni javobini aytib o'taman. Yaxshilab e'tibor bersangiz, 4-chi raqamli piyolamiz birinchi bo'lib to'ladi. Sababi qolgan piyolalarimizning choy tushadigan yo'llari to'sib qo'yilgan. Ko'rsatuvni ko'rib zerikib qolmayapsiz degan umiddamiz va 3-chi savolimizni e'lon qilamiz. Bu safargi misolimizda biroz aqlingizni ishlatishingiz va matematik amallarni yaxshi bilishingiz sizga katta yordam beradi. Ko'rib turganingizdek, ekranda ot, taqa va etik ishtirokida savol yozilgan. Ularning har biri ma'lum bir qiymatga ega. Siz esa yaxshilab e'tibor berib, oxirgi misolni javobini topishingiz kerak bo'ladi. Tushungan bo'lsalaring bemalol o'ylashlaring mumkin. Biz esa yana foydali lavhani tomosha qilamiz. Uyimizni bezatishni hammamiz ham xush ko'ramiz. Ba'zida esa qilgan ishimiz ko'nglimizdagidek chiqmaydi. Bu lavhadan ham o'zimiz uchun kerakli xulosalar oldim. Xo'sh, savolimizning javobiga keladigan bo'lsak, bu yerda biroz ayyorlik ishlatilgan va taqa va etiklar juft holatdagi qiymatini sizga ko'rsatganmiz. Siz misolning javobini topishingizda shu narsaga ahamiyat bergan bo'lsangiz, demak javobingiz 21 soni chiqqanligi aniq. Foydali ish bilan mashg'ul bo'lsangiz, vaqt qanday o'tganini ham bilmay qolasiz. Bizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetib qolibdi. Sizlar bilan xayrlashishdan oldin uyga vazifa sifatida biroz noodatiy savol tayyorlaganmiz. Diqqat bilan e'tibor bering. Harflar o'rnida qanday sonlar yashiringan? O'z javoblaringizni o'sha siz bilgan manzillarimizga jo'natishingiz mumkin. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr. Salomat bo'ling. Eslatib qo'yish vazifamiz sanitariya gigiyena qoidalariga amal qilishni unutmang.